Biz Registondamiz. Run paketimizni olgani keldik. Buni qaranglar, ishtirok etadiganlarni. Bitta endi qanaqasiga o'zini ismini topib olar ekan. Hamma трендовый qilib rasmga tushardi. Botir Aliyev Asadbek. Mana shuncha ismlar, shuncha odamlar ishtirok etyapti. Atmosferani kelinglar, ko'ramiz. Здравствуйте. Yuguradiganlar uchun mana bunaqa bosh выдача si ham bor ekan. Boy kelgan mana shu odamlar ko'p edi nomer olgunimcha. Run sumkamni ham olib oldim. Oshni ham yeb olamiz. Obunachilarim bilan ko'rishib qoldik. Mana o'sha start oladigan joyimiz yoki finishmi, to'g'risi bilmagan, endi ertaga buni aniq bilib olamiz. Man Sardorbek bilanman. Marafonda soat 7:10 da ko'rishamiz. O'zi подписчик im kam. 2500, 2600 nechtadir ham. Biza bir kichkina bo'lsa ham, kam bo'lsa ham bir communitymiz. Yuguradigan odamlar yig'ilganmiz. Shu yerga ko'pchiligi tanib qolishyapti, ko'rib qolishyapti. Manga obuna bo'lishmagan bo'lsa ham, mani kontentimni ko'rib turadigan odamlar chiqib qolyapti.